Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizni kuzatib o'tirgan aziz do'stlar. Eng ko'chmas mulkimiz, xudo xolasa, Boran zapravkaga keldik. Boran zapravkada 2 qavatli 200 kvadratli hovli joyini tanishtirib o'tsak, yurtdoshlar, yurt turanlaringizdan joyimiz, dalanimiz ham uzun, katta xil ekan. Remontdan chiqib turibdi, yevro qilib, atashenka xili. Lesisalarimiz ham ko'rib turganlaringizdek oppoq chiroyli bo'lib, loklanib, fonlarni urilib, chiroyli bo'lib turibdi. Lesisamizda teyam kladovka xili, kladovkasi ham bor ekan. Potoloklarimiz hamma ishga figura qilib ishlangan xili. Atashenka. Bu yanimizda bir xonasi. Ya'ni bu yerimiz mehmonxonasi. Mehmonxonamizdan ko'rib turganlaringizdek ajoyibgina potoloklarimiz ham ajoyibgina aynan ko'rib turganlaringizdek. Yurtdoshlar. Divorlarimiz oboy i atashenka tuzatilgan. Ko'p yerlari oboy, ko'p yerlari atashenka. Ramkalar ichlari oboy qilingan. Joyimizda boshqa gap yo'q ekan. Remontlar ham, nelar ham, hamma narsasi, lokatsiyasi ham dim zo'r yerda joylashgan. Boran zapravkadan so'rab biladingizlar. Yana 2 qavatli hovli joyimiz. Mana joyimizni ko'rinish qismi, remont qismi. Fasadimizni ko'rinishi ham ajoyib. Fasadimizni ko'rsatib o'tmadik, hamma yer qor bo'lgani uchun. Bu yanimiz sanuzelimiz, hojatxonamiz, hammalari kafel ekan. Joyimiz 100% tayyor holda. Bu yanimiz ayollarimiz uchun oshxonamiz. Oshxonamiz ham ajoyib. Mebellar ham hammalari bor. Двухконтурный kotellarimizni shundayna tayyor. Двухконтурный kotellarimiz bor. Ko'p yerlari topli pollar ham bor ekan buningla. Yo'qdan topli pollarimiz ham ko'p yerlari bor. Kelaversak, bu yanimizda otizimiz bor. Otizimizdan ko'rsatib tanishtirib o'tsak. Mana otizimiz. Letniy hojatxonamiz ham bor ekan, yurtdoshlar. Ikkinchi qavatini tanishtiramiz. Ikkinchi qavatida chiqaversangizlar, lestnitsalarda ajoyib lestnitsalar. Lestnitsalar ham katta xili. Ko'p lestnitsalar o'tsangizlar, 2 odam o'tilmaydi. Bu yerdan 2 odam bemalol o'tadi. Lestnitsalarimizdan. Lestnitsamiz ikkinchi qavatimizda ham 3 xona bor ekan, 1 sanuzelimiz bor ekan. Bu yanimiz endi katta xili mehmonxonamiz endi bu. Bu yanimizga kelaversak, xudo xolasa spalnimiz. Yuqorimizdan ham bir spalnina. Tak kelaversak, bu yanimizda xudo xolasa yana bir xonasi. Bu yerimizda sanuzeli hojatxonasi. Ikkinchi qavatdan ham sanuzel hojatxonasi bor ekan. Bemalol telefon rayonida telefonlaringizni kutib qolamiz aziz yurtdoshlar. Срочно sotuvda joyimiz. Срочно sotuvda like, podpisatsiya so'rab qolamiz. Podpisatsiya dim kerak o'tdi, podpisatsiya. Like yurtdoshlar.